Salom do'stlar, biz hozir Buxoroning jahonga mashhur bo'lgan Ark qal'asining oldida turibmiz. Ark qal'asi miloddiy 1-asrda qurilgan u 2000 yoshda. Ark qal'asi Buxoro amirlarining qishki saroyi hisoblangan. Ushbu qal'a bir necha asrlar davomida bir necha marotaba buzilgan va qayta tiklangan. Arkning ichki qismida esa amir qabulxonasi, masjid, to'ch kiydirish marosimi uchun maxsus xona va bundan tashqari amir va uning qarindoshlari uchun xonalar, zarxona va amir otxonasi mavjud bo'lgan. Biz hozir Registon maydonidamiz. Registon tojikchada qumli joy degan ma'noni anglatadi. Ko'plab asrlar davomida bu yerda turli xildagi marosimlar o'tkazilgan va amir ularni tomosha qilib turgan. Nog'oraxonadan esa musiqa chalingan. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Borohavuz majmuasiga xush kelibsiz. Majmua 3 qismdan tashkil topgan. Hovuz, masjid va minora. Hovuz 17-chi, masjid 18-chi va minora 19-chi asrlarda bunyod etilgan. Borohavuz masjidi 8 qirrali bo'lib, u 2 qismdan, ichki va tayvondan iborat. Ayvon qismida esa 20 ta ustunni ko'rishingiz mumkin va ushbu ustunlar Hovuzda o'z aksini topganligi uchun ham ushbu masjid 40 ustunli masjid ham deyiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ham bizni kuzatib borishni unutmang.